Asli tojikistonlik G'anisher Meliqulov bo'ladilar. Barabam bam bara bararam baba bam baba bam baba bam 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 baba bam. Tamom. Hozirgi ko'plari orqasina yakpardani pauzasini qo'shib beradi. Bo'lgandan keyin da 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 deydi. Yo'q. Bizning Suvora suprasi deb nomlangan musiqiy dasturlarimizning ko'pchiligi mashhur san'atkorlarimizning ijro maktablari, ularning hayoti va ijodi bilan bog'lanib, ham amaliy, ham ilmiy ijodiy targ'ibot bilan o'tadi. Ortiqning o'zi ortiq bo'lgan emas. Otajonov o'zi bo'lgan emas. Ko'p mashaqqatlar boshidan o'tgan. U Ortiq Otajonov bu hammani o'zine qaratgan san'atkor. Qo'lini tor olganda shu sayrab ketaveradi tor. Shunday qarashlari bilan oyoq qo'lim titrab qotib qolganmanda, gap gapirishga til ojiz tamom. Gapirolmay qoldim. Mana shu Ortiq akamning ham bir ko'rik tanlovlari tashkil qilinsa, qancha Ortiq otajonlarni bizlar kashf qilar edik. Umid ettim savlingdan.